Aytim ismi kamera bo'ldi, yaxshi. Sekundlarni ham berasiz? Yo'q, sekund berilmaydi. Tezlik beriladi. O'sha tezlik. Tezlik bersa bo'ladi. Hozir 20 turibdi. O'sha tezlik 20%. Is there some impossibilities? Qo'yamiz, javob qo'yamiz. Yes, of course. Oxirgisi bo'lishi kerak. If God want, it will be work fluently, truly, and very hardly. Funny, would it? Эй, Amazon yo'qolib ketdi. Ha, shunaqa. Ajrata olmadim. Yo, shunaqa xarajatini qilmadim. Ya, profesor. Dushat, yaxshimisiz?